slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got Mana hozir g'isht qo'yishda eng oson variantlaridan qilib стена lar yasab berganmiz xalq uchun. Xalq, o'sha qo'yayotgan odam qiynalmasin uchun mana shunaqa ishlarni qilib xalqqa yetkazib beramiz. Bunda bitta apparat olasiz, tirpoq olasiz, ikki emas, ish boshlanib ketadi shu bilan. Eng minimal pul tikib, mana shu ish biznesni qishloq sharoitiga, shahar sharoitiga ham ishni boshlayversa bo'ladi. Nima qilaman deb, Rossiyaga borsam bo'lmasam deb yurganlar uchun, ikkilanib yurganlar uchun uy sharoitida mana shu biznesni qilib, bemalol bir sezonda bitta mashinani pulini ishlasa bo'ladigan biznes. Biz mana shu biznesni qilish uchun nima, 2-3 kishi va bitta stanok, yaxshigina bitta joy, salqinga joy. Hozir mana shu yer yo'lni bo'yiga qo'yilyapti. Mana uchtalik apparat olib kelingan. Uchtaligidan sinab ko'rsamiz. Buni hozir mana hozir bittalik bilan qo'yilayotgandi. To'g'risi, mana bittalik bilan qo'yilayotgan, hozir bittalik apparat bilan qo'yilyapti. Ancha vaqt ko'proq oladi. Shuni ikkita qo'yguncha, mana bittalik qolibdi, ikkita qo'yguncha oltita qo'ysa bo'ladi. Bu ish samarasini orttirish. Mana hozir arvohimdan kelyapti, arvohimdan kelganda birdan ag'darilyapti. Birdan qoliplar ichiga tushib, yarab tashlab, o'zi hech qancha vaqt olmayapti. Mana hozir 30 sekund mobaynida gapirguncha u nima tayyor bo'ldi. Xo'p, qoliplarda, qolipda, qolipga g'ishtlar tayyor bo'ldi, ko'tarib olinadi. Ko'tarish ham qancha, 15 kilo yuk bilan bosiladi. 15 kilo emas, 10 kilo. Bemalol, qiyinchilik yo'q. Mana belga нагрузка tushmaydi birinchi очередь da. Keyin sanash ham oson. 1 2 3 ряд ni sanash ham oson, и havo aylanishi ham yaxshi. Tezroq qilish uchun havo yaxshi aylanadi. И mana g'ishtlarni 2-3 kun qurigandan keyin tikka qilish kerak. Tikka qilganda ham oraliq masofa bor. Mana hozir uchtalik bitta qo'yib ko'rsamiz. Buni bitta suvlovga, bitta suvlovsi boshida bitta suvlov olinadi, ketdi, shu bilan qo'yilaveradi. Нержавейка dan tayyorlanadi. Mana bizada qalin нержавейка dan tayyorlanadi uchtalik. Kimgadir joyim kichkina deganlar uchun uchtalikdan qilib taxlab beramiz. Нержавейка qilib. Краска lari ham sifatli краска dan краска qilib berilyapti. Mana oltitalik. Buni yuvib tashlanadi ishdan keyin, yana ertasi kun bemalol ishlatursa bo'ladi. Oltitalik. G'ildiraklari kattakon qo'yilyapti bizada. Harakatlanishi oson juda. Xo'p, bu qayerda ishlab chiqarilyapti deganlar uchun Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumanida Chorshanba qo'rg'onchasida ishlab chiqarilyapti. Kerakli bu mana shunaqa apparatlar kerak bo'lsa, bemalol telefon raqamlariga telefon qilish mumkin va заказ ga asosan bir hafta mobaynida taxlab beriladi. Bizada hozir размер lar 28 ga 38 размер da, 29 ga 39 размер da, balandligi 10 размер da bo'ladi. Xo'p, заказ larga qarab mana Samarqandga 25 ga 38 lik taxlab berdik. Заказ ga qarab taxlab beramiz. Surxondaryoga, Buxoroga, Xorazmga qilib taxlab beramiz. Xullas, bu nima uchun bu loy g'isht nima sifati yaxshi? Loy bunda achiydi, bir kun oldin taxlab qo'yiladi. Achigandan keyin bu sifati oshadi. Yomg'ir, qor, nima, yog'in sochinda bu keyin o'zini loy pishiydi, uyib ketmaydi birdan. Ha, zavod g'ishtlari bo'lsa, bitta ustida yomg'ir tegsa tez uyib ketadi. Pishini qanday uysa, xuddi o'shanda uyib ketadi. Bunda pishigan bo'ladi, zilzilaga ham, boshqa narsaga ham mustahkam bo'ladi. Qurilishda ham toza havo va uyni qurganda uyingizga toza havo mana bu, har xil hozir gipsobloklardan foydalanishyapti. Qurish oson, lekin salgina unga havo aylanishi uncha emas. Bunga havo yaxshi aylanadi, toza havo bo'ladi. Asosiy ota bobolarimizda qo'l ishlatayotgan g'ishidan bular. Mana uchtalikni hozir taxlab bo'lindi, ustini tekislanadi. Tekislab tekislab burchaklar bosilib, hech chiqarib olinadi. Burchaklarni salgina loyga qo'yguncha loyga bitta bosim berilsa, o'zi burchaklari yetib boradi bunday. Buni ustiga hech qanday ustini bosadigan narsalar kerak emas. Bir xil klientlar so'rashadi, ustini bosib tekislab beradigan narsa qilib bering, шлакоблок dagidek qilib bering. Yo'q, unaqa qilmaydi. Sababi bu suyuq loy yopishib qoladi. Unaqa qilib bo'lmaydi. Qo'l bilan. O'zi pishigan. Loyni o'zi pishigan, tekislab. Mana bu chiziq nima uchun qilinadi degan savollarga kommentariyaga bironta ответ yozishingizni nima qilamiz. Agar kimlar bilsa, mana shu nima uchun nima qilinadi deganda, shuni bitta описание ga yozib qoldirsa, nima uchun mana shu usti chiziladi. Kim o'zi bilgancha nima описание ga yozib ketishi mumkin. Kommentariya qismiga yozishlaringizni va bitta like bosishlaringizni iltimos qilib qolamiz. Uchtalik tayyor bo'lgan g'ishtni hozir qolipdan ko'tara olamiz. Uchtalik juda удобный, og'irligi, qolipda og'irligi 25-30 kilo chiqadi xolos. Uchtalik chiqdi. Yaqinroq qo'yib masofani, qara, yaqinroq nima qilib. Mana sifati g'ishtni. Keyin. Keyin bizadan so'rashadi, bizada tekis joyimiz yo'q. Mana hozir notekis joyga qo'yib ko'rsatamiz, notekis joyga. Ha, mana yonimizda asfalt, bu yerda emas, notekis joyga qo'yib ko'rsatamiz. Mana hozir yana ikkinchi partiya tayyor bo'ldi, ko'tarib olamiz. Chiqqan g'isht sifatli yaltillab, yonlari ham, usti ham yaltillabgina chiqadi. Bunga klient ko'p bo'ladi keyin. Hozir 1 minut video qilish kerak. Oltitalik. Oltitalik lo'g'ish apparatimizga hozir loyni g'ishtni chiqarib ko'rsatamiz. Loylar solinadi. Prямо arvonga tushadi. Xo'p, loy tushgan loy o'rtaga tushadi. Mana o'rtaga tushgandan keyin ishchi osongina tarqatib tashlaydi. Keyin usti tekislab olinadi. Usti tekislab olib qolipdan ajratiladi keyin. Mana shu apparatlarimiz bir kunda 1000 ta, 1200 ta, 1,5 mingtacha qo'yadigan apparat lo'yg'ish qoliplarimiz sotuvda xo'p, yasab berilyapti. Narxlariga kelsak 4 800 000 so'mdan nerjevikali variantlardan ballonlari kattakon qilib yasab berilyapti. Xo'p, manzilimiz Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumanida. Bemalol zakaz qilib xarid qilishingiz mumkin. Ko'tar, ko'tar. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Hozir mana apparatni sinov jarayonida bitta ko'rsatib o'tamiz. Apparat hozir loylarga tayyor. Birdan arava bilan o'tiramiz ichiga. Keyin tekislab o'tamiz. Bir arava loy tushadi ichiga. Shu bilan tekislab shatillatib qo'yib tashlanadi. O'ybek aka, loy shatillatib. Ikkinchi riskga loy taxlang. Qo'yib tashlaymiz. Ketdi mana. Bu apparatlarni 2022 dan beri ishlab chiqaramiz. Mana shu apparatlar juda qulay bo'lgani uchun va ko'tarishga, qo'yishga, sifatli chiqish uchun shu apparatlardan yasab taxlab beramiz. Burchaklarni shundoq bosish kerak. Hozir bu tekisdan bo'lmayapti, qo'y. Zakazчик. Dollarda svetidan o'rishdi. To'xta, Yaxshi ishlaydi bu ikkita. Siyosatini tayinladi. Bir tomon.